Dünyada top kanınma arzımaydı o sizden de da kuvvet olup yaşayman fakat sizni aytken söz izden de da kemingizni bildirmegensiz kemingizni bildirmegensiz. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Yangiariq mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Amiriddin bobomni 72 yoshlari tabarruk yoshlari bilan tabriklaymiz. Qolaversa Gulchehra onamizga ham albatta sog'lanib topshirib qo'yamiz. Barcha sog'lar o'g'illari Baxtiyor aka nomlaridan birgalikda. Assalomu alaykum, hurmatli ixtiyorlar va janoblar, hurmatli qadam baland qadrdonlar, barchangizga xayrli kech. Barchangiz boshlangan bo'lgan fayzli xonadonda, fayzli tanoqda bo'lganimizdan, xonadoningizda mehmon bo'lganimizdan, nihoyatda xursandmiz, baxtimiz va martabamiz, hurmatli ixtiyorlar, davlarimizga bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Amiriddin bobomni davlatimizga bechora qiladi. Shu yerda bo'lsa, albatta, Gulnur Asqasiga tabriklayman. Boshing ham qadding g'oz bo'lar, otangning qo'llari yelk
yetti bo'lsa, qo'llari sen uchun duoda har kun. Quvonchli kunlaring bo'lmas diling xon. Sen misoli xoqonsan, misoli xoron. Otangning qo'llari yetti bo'lsa, qalbingda jo'sh urar. Orzu, o'y, havas, tepangda yangraydi baxt degan bir so'z. Armonlar bo'yingda titrab yotgan xas, otangning qo'llari yelkangda bo'lsa. Nolama, nolama qayg'urma chet va fig'onda, yig'lama yoshingni g'ururingga art. Yolg'onchi dunyoda ranchima sira, otangning qo'llari yelkangda bo'lsa deb alishda javob asadidan baxtiyor akam nomlaridan qabul qilib olasiz. Albatta yana bir bor bir avtor tasdiqlab turganingizda tabriklayman. Yuqoridagi kunlar akam bayramlar muborak bo'lsin. Albatta har bu hammasi emas. Albatta baxtiyor akam otajonimizni davraga taklif etsangiz, oilamiz ustuni bo'lgan qiblagohimizni davraga taklif etsangiz, otajonimiz yonlarida bizlarni, onajonimiz bizlarni, mehribonimiz ham jannat makonimiz shu yerda bo'ladilar. Albatta onajonimiz Gulchehra onamizga joy bo'lgan guldastalar topshirib qo'yamiz. Guldiras tasdiqlar bilan birgalikda. Albatta endi shunday chiroyli bayram odamlardan davom ettiraylik. Amanda bobo tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan tortlar keltirganmiz. Keling, men xodimlarimdan bir iltimos qilaman. Ustida turgan shamlarni yoqib bersinlar. Endi yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilamiz. Xudo xohlasa, kelgusi yil mana shundaygacha 73 yoshlardan qarchoqlaringizga qadar o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi degan umiddaman. Marhamat, qolgan mehmonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Marhamat. Happy birthday to you. باشه اوت کوشش پیشیدا، ازیر باشه اوت دوی. رحمت باشی. سلام سلام باشید آنها. رحمت دوست دارم باختیار که امبار باختی باختی دل سخولند. سوز ما سوز یک کسی که هنگام خدمت کردیم باختیار که ما زن دارم یک چه خزش داریم استادی. سلام علیکم خوشگل سرگذار. شو بزار وقتی سوگمون بیشلا. Ana hozir qanday yurgan bo'lsalar, ertaga bizlar o'g'illarimiz to'ylarda shunday bo'lmasalar. Ammo ham vaqt shunaqa bosh-bosh bo'lmasalar, jonlari sog'-salomat bo'lsa. Rahmatlar. Kelganingiz qanday bo'lsa ham hamroh bo'lsin. Endi otajonimizni davra markaziga chorlab qolamiz. Chiroyli qo'shiq bilan davom ettiraylik. Zero bayram bayramday bo'lsa. Marhamat, yurak o'tibolarni barcha-barchani davra markaziga chorlab qolamiz. Birgalikda. Olha aí,
yok şu parayı. Rahmat barchaga.